Yo, bro, sizlar bilan faktmiki bugun men Herobrine uasidakan va nega bunchalar Steve'ga o'xshaydi mavzusiga qo'l urdim. Batafsil sizlarga tushuntirsam, ma'lumotlar va qachon chiqqani. U Herobrine odam qo'rqitadi. Herobrine bilan Mojang billa 2010-yilda birinchi Herobrine ko'rinish boshlagan tumanchilarda o'ziga kuzatadi. Ba'zi o'yinchilar aytadiki, u bizga qaraydi, bizni kuzatib turadi. Shunga o'xshash narsalar. Aytgancha uni afsonalari ham bor. Ya'ni qanday kelib chiqishi, ba'zilar u Steve'ga o'xshashini, u Steve'ning kimdiri. Ya'ni Steve deganda Minecraftga eng birinchi qo'shilgan personaj emas, skin. O'sha Steve'ga bunchalik o'xshashligiga afsonalarda o'qigan. Ba'zilar u Steve'ning akasi, inglizchalab brother deganday aytiladi. Lekin ular hali rasmiy ma'lumotlar emas. Yana ba'zilar Notch, ya'ni Minecraft'gasi o'lgan, xuddi o'sha o'ynaydigan o'shanda o'ynaydigan akkaunt deb o'ylaydi. Skini xuddi shunaqa deb aytishadi. Nima biladi, uni modi ham bor. Modi qilib ishlab chiqqan. Herobrine modlari ko'p. Men bilganlarim. Bemalol to'xtatib yaqinlashtirib ko'rib olishingiz mumkin. Uni ko'rganingizda sizni sekin qo'rqitib, kundan-kunga agressivlashib boraveradi. Borgan sari uyingizga sandiqdagi narsalarni ham almashtirib ketishi mumkin. Bular Herobrinening eng mashhur kadrlari. Mashhur youtuberlar o'ynagan. Shunday qilib, kimdirlar Herobrine'ni afsona bo'lmagan narsa desa, kimdirlar hali ham Minecraft'da bor. Shunday imoratlar qurib ketadi, deydi. Gapirsa, ma'lumot ko'p. Shuning uchun, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Bunaqa videolar faqat bizda chiqadi.